Assalomu alaykum. Men doim bitta tug'ilgan kunni juda intiqlik bilan kutaman. Hammamizning ustozimiz bo'lgan, xalqimizning ulug' ustozi bo'lgan insonning tavallud sanasini doim sog'inib kutaman. Ya'ni buyuk bobomiz Alisher Navoiyning tug'ilgan kunini. Shaxsan men uchun shu insonning tavallud sanasi juda qimmatli, juda suyuk. Navoiyning tavallud kunigacha hali 2 hafta qolgan bo'lsa-da, bugungi chiqishimni ana shu buyuk zotni eslash bilan boshlagim keldi. Sabab shundaki, Navoiyning so'zga bo'lgan munosabati meni doim lol qilib kelgan. Navoiy so'zni ilohiy ne'mat deb bilgan. So'z olam paydo bo'lishining asosi deb hisoblagan va so'z shunday gavharki, uning oldida chinakam gavhar xuddi sadafga o'xshaydi degan. Bu masalada keyin yana to'xtalamiz. Bugungi menimchaning qisqacha mazmuni bilan tanishing. O'zbekiston va Qirg'iziston munosabatlari tarixida o'chmas iz qoldirgan voqea. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Qirg'izistonga bo'lgan tarixiy davlat tashrifi. Asrlar davomida sinovlardan o'tib kelgan qardoshlikning bugungi qaynoqligi. O'zbekiston va Qirg'izistonning chegaradosh hududlarida qaynayotgan hayot bulog'i. Jamiyatimizni o'ylantirayotgan dolzarb mavzular tahlili. Har qadamda dorixona, dori-darmon importi g'oyat katta. Dori vositalarini bu qadar suiiste'mol qilishimizning sababi nimada? Tugayotgan mehnat haftasining asosiy voqeasi albatta O'zbekiston yetakchisining qo'shni Qirg'izistonga qilgan davlat tashrifi bo'ldi. O'zbekiston va Qirg'izistonning qardoshligi haqida qancha so'zlasak ham doim kamlik qiladi. Shuning uchun ham so'zning qimmatini biladigan, so'zni topib aytadigan ulug' iste'dod ahlidan munosib so'z, munosib gapni izlaganimiz ma'qul. Men o'zbek va qirg'iz xalqini bitta xalq, ona xalqim deb bilaman degan edi buyuk faylasuf adib Chingiz Aytmatov. Kezi kelganda Chingiz Aytmatov o'zbek xalqini nechog'lik yuksak e'zozlagani, izzat qilganligini eslab o'tmoqchiman. O'tgan asrning 80-yillarida xalqimiz sha'niga, millatimiz peshonasiga paxta ishi, o'zbek ishi degan adolatsiz, xunuk tamg'a bosilgan edi. Shu bahonada O'zbekistonda minglab inson hibsga olingan vaqtda faqatgina Chingiz Aytmatov o'sha paytda sobiq ittifoqning eng katta siyosiy gazetasida o'zbek xalqini himoya qilib maqola yozgan. U dunyoga shuncha olim va fozillarni inom etgan, ko'hna madaniyat sohibi bo'lgan o'zbek xalqi jinoyatchi bo'lishi haqiqatga mutlaqo zid ekanligi haqida yozgandi. Adibning ana shu dadil chiqishi ham minglab begunoh odamlarni qamoq azobidan xalos etgan menimcha. Shavkat Mirziyoyev Chingiz Aytmatovni O'zbekistonning ulkan do'sti deb atagani ham bejiz emas. Xullas, o'zbek va qirg'iz hamisha yonma-yon yelkadosh bo'lib kelgan yagona xalqqa aylanib ketgan. Afsus, bu yonma-yonlik va yelkadoshlik oqsab qolgan paytlar ham bo'ldi. Lekin Shavkat Mirziyoyev 2017-yildan boshlab Markaziy Osiyoda o'yin qoidalarini o'zgartirdi. Hamkasblar bilan yaqinlashish siyosatini mahkam ushladi. Qo'shni davlatlar chegaralarini do'stlik chegaralariga aylantirishga muvaffaq bo'ldi. Shundan buyon kuniga 10 mingdan 20 minggacha o'zbekistonlik va qirg'izistonliklar yaqinlari bilan diydorlashish, ziyorat qilish uchun yoki biznes maqsadida chegaradan o'tyapti. Siyosat va biznes bobida bordi keldi ko'paydi. Savdo-sotiq hajmi anchaga o'sdi. Xalq diplomatiyasi kuchaydi.
Xullas, tugayotgan haftaning bosh siyosiy voqeasi Shavkat Mirziyoyev Bishkekda hamkasbi Sadir Japarov bilan yonma-yon ishladi va bu siyosiy mehnatning ulkan mevasi 10 yillar davomida hal bo'lmagan muammolarning hal etilganligi bo'ldi. Qirg'iz xalqida kun botsa ham oxir yana tong otar degan maqol bor. Bu naqlni O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi munosabatlarga nisbatan ham qo'llasa bo'ladi. Ochiq aytish kerak, bugungi kunga qadar o'zbeklar va qirg'izlar o'rtasida sinovli va qayg'uli kunlar ko'p bo'lgan. Buning oqibatida chegaralar yopilganiyu, bir-biriga qondosh, qardosh bo'lgan ikki mamlakat, ikki millat, ikki qo'shni o'zaro kelishmovchiliklar girdobida qolgani ham uzoq tarix emas. O'zbek millatiga munosib, qirg'iz millatiga munosib boshqa respublikada yashab qolgan xalq bir-biriga to'y to'rkunga, o'lim yetimga ham borishga juda katta muammolarga to'g'ri kelib qoldi. Shavkat Miromonovich olib borgan siyosati bilan mana chegaralar ochildi. Qatnovlar hali mehr ko'zda deb qarindosh urug'lik yana tikkalandi. To'y to'rkunga borish, o'lim yetimga borish ancha hali nima deydi yo'liga tushdi. Transport baylanishlari. Mana hozir men yaqinda Toshkentga avtobusda borib keldim. Chiroyli zamonaviy avtobuslar, avtovokzallar. Masalan, yo Samarqandga yo Buxoroga borib qolsangiz, albatta qalpoqda yurgan odamlarni ko'ryapsiz. Nimaga? Qirg'izistonlik fuqarolar shu go'zal Samarqandda, Buxoroda, Xivani borib ko'rib kelib havas qilishyapti. Mana prezidentimiz bizi Sadir Nurxo'jayevich o'zi havas qilib aytdi-ku. O'zbekiston davlati 30 yil 40 yil rivojlanish bo'yicha bizdan o'tib ketdi. Bu havas qilib aytilgan gap, hali havas qilsang yetasan deydi-ku. Qo'shni davlatning O'zbekistonga chin ma'noda havas bilan qarashi tashrifning ilk daqiqalaridanoq sezildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qirg'izistonda yuksak darajada kutib olindi. Birinchi bort layneri qariyb 1 soatlik parvozdan so'ng manzilga yetib keldi. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov rafiqasi hamrohligida o'zbekistonlik hamkasbini kutib oldi. Aeroportning o'zidayoq qirg'iz sozandalari tomonidan o'zbek milliy kuylari maromiga yetkazib ijro etildi. Kun tartibida jiddiy masalalar bo'lgan tashrif ana shunday samimiy ruhda boshlandi. Ayni paytda biz Qirg'iz tog' yonbag'irlari etagida joylashgan Alarcha qarorgohidamiz. Tashrifning asosiy uchrashuv va muzokaralari aynan shu yerda o'tkazilishi rejalashtirilgan. Hozir sizga jarayonni ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerda ikki davlat rahbarini kutib olishga tayyorgarlik ishlari yakuniga yetkazilmoqda. Prezident korteji Alarcha qarorgohiga yetib keldi. O'zbekiston Respublikasining prezidenti Mirziyoyev Shavkat Miromonovich. Ekspertlar xalqaro maydondagi bugungi vaziyatni samolyot parvozida duch keladigan turbulent holatiga qiyoslamoqda. Tebranish ko'p, silkinish ko'p. Bunday damda ayniqsa qo'shni xalqlar bir-biriga raqib emas, aksincha suyanish, ishonish mumkin bo'lgan do'st sifatida qarash kerak. Shu bois ham Shavkat Mirziyoyev Qirg'iziston hukumat vakillari bilan tanishuv vaqtida, xususan Qirg'iziston madaniyat vaziriga ikki xalqni yanada yaqinlashtirishda aynan hamkorlikdagi madaniy loyihalar ham muhim ekanligini bildirdi. Yoshlarni, oqsoqollarni qancha ko'p uchrashtirsak, natija o'zidan o'zi birlashib ketaveramiz. Ochiq aytish kerak, O'zbekistonda ham, Qirg'izistonda ham yechimni kutayotgan muammolar ko'p. Ammo ulardan avval ikki millatni bir-biriga qarshi qayirishga sabab bo'luvchi masalalarni hal qilish lozim. Chunki dunyoda siyosiy o'yinlar shu qadar avj olganki, zarba qachon, qay shaklda va qaysi tomondan kelishini bilmaysiz. Siyosiy jarayonlarda bugun emas, balki erta va indingi yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavfni oldini olish juda muhim. Har qalay, xalqining tinchini o'ylaydigan yetakchi eng avvalo shu masalaga e'tibor qaratadi. Davlatlar o'rtasida nizo ko'p hollarda chegaralar bilan bog'liq noaniqliklar sabab yuzaga keladi. Bevosita o'zbek-qirg'iz munosabatlarida davlat chegaralari bilan bog'liq ana shunday noaniqliklar 30 yildan buyon davom etib kelayotgandi. Shavkat Mirziyoyev tashrif davomidagi muzokaralarda chegaralar bilan bog'liq muammoga nuqta qo'ya oldi. Bu haqiqiy ma'noda tarixiy voqea ekanligini Qirg'iziston prezidenti ham qayd etib o'tdi. Хочу отметить вашу, уважаемый Шавкат Миромонович,
неоценимую роль в решении важных вопросов по делимитации кыргызско-узбекской государственной границы. Это поистине историческое событие. Xalqaro hamjamiyat ham O'zbekiston va Qirg'iziston Respublikasi o'rtasida erishilgan bu shartnomani mintaqada tinchlik hamda barqarorlikni ta'minlashdagi eng katta yutuq ekanligini e'tirof etmoqda. Bugun dunyo tan olayotgan bu kelishuvga erishish o'z-o'zidan bo'lmagani aniq. İki davlat rahbarining siyosiy irodasi, bir-biriga bo'lgan ishonch va samimiy munosabat O'zbek-Qirg'iz xalqlari o'rtasidagi do'stlik rishtalarini tobora mustahkamlashga turtki bo'lmoqda. Yana bir muhim jihat, chegara masalalarining ijobiy hal etilishi nafaqat mahalliy aholi o'rtasida bordi-keldini osonlashtiradi, balki ishbilarmonlar uchun ham sharoitlar yaxshilanishiga olib keladi. Bizani vodiy bilan mana bilamiz barchamiz O'sh, Batkent, shu tumanlar bevosita bog'liq. Bu bizani Namangan, Andijon, Farg'ona bilan bog'liq. Vodiyda ko'pchiligimiz bilamiz, ishlab chiqarish juda ko'p. Meva sabzavot ko'p, dehqonchilik ham yaxshi. Shuning uchun ushbu chegara hududlarda o'ylaymizki, o'sha kattaroq e'tibor berilayotgani ikkala davlat o'rtasida o'zaro o'sha savdo aylanmalarini oshirishga olib keladi. O'zbekistondan misol uchun Qirg'izistonga aytishimiz mumkin, kimyo yoki oziq-ovqat agro sohada, ya'ni o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarimizdan eksporti keng. Bu mahsulotlarni O'zbekistondan Qirg'izistonga eksport qilib, bu yerda qayta ishlab, uchinchi davlatga biz eksport qilishimiz mumkin. Tadbirkorlarga ozgina imkoniyat berilsa bas, hammasini o'zi eplaydi. Mana masalan, yaratilayotgan sharoitlar sabab o'tgan yilning o'zida ikki davlat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 1.3 milliard dollarga yetdi. Endi bu ko'rsatkichni 2 milliard dollarga yetkazish zarur. Shavkat Mirziyoyev bunda eng avvalo ikki mamlakat hududlari o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri aloqalarni kengaytirish muhimligini ta'kidlab, bu jarayonda joylardagi hokimlar tadbirkorlarga to'siq emas, balki ko'mak berishi kerakligini bildirdi. Sizlarga ko'p narsa bog'liq, shuni bilinglar hammalaring. Bekorga maslahat bu safar olib kelganim yo'q. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev janobi oliylari muzokaralar yakunida ikki davlat rahbarlari o'zaro munosabatlarni sifat jihatdan yangi, keng qamrovli strategik sheriklik darajasiga olib chiquvchi deklaratsiyaga imzo chekdilar. Xususan transport yo'nalishida Yevropa ittifoqi mamlakatlarini Markaziy Osiyo orqali Xitoy va Janubiy Osiyo mintaqasi bilan bog'laydigan Xitoy-Qirg'iziston-O'zbekiston temir yo'lining dastlabki yo'nalishi bo'yicha kelishuvga erishildi. Demakki, transport tranzit sohasida hali yana ko'p qulayliklar bo'lishi kutilyapti. Xitoy bilan O'zbekistonni Qirg'iziston orqali bog'lash bu bir yangi alternativ xalqaro transport koridorini paydo bo'lishiga imkon yaratadi. Bizga eng muhim jihati shundan iboratki, hozirgi kunda bizani barcha mahsulotlarimiz Qozog'iston orqali o'tadi, ya'ni shimoliy va o'rta koridor orqali o'tadi. Bugungi kunda mana dunyodagi vaziyatlar keskin o'zgargani hisobiga mazkur o'rta koridor nihoyatda tirband holatda turib. Hozirgi shu o'zgarishlar bilan bizda transport xarajatlari va vaqti yetkazib berish vaqtlari ikki barobarga oshib ketgan. Bu alternativ koridor sifatida bu ham mavjud bo'lgan koridorlarga nisbatan 1.5 barobarga qisqaroq, ham 1.5 barobarga arzonroq tashish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri Aziz Voitov hamda Qirg'iziston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri Askarbek Janibekov hamkorlik to'g'risidagi bitimni almashadilar. Основные направления, которые мы сегодня считаем актуальными, это и кожевенная промышленность, это и растениеводство, это и выращивание продовольственного, как семенного картофеля с последующей поставкой на рынок Узбекистана, это и садоводство, это тепличное хозяйство, это и сотрудничество в сфере науки, отраслевой науки, то есть вот такие основные 10 направлений, которые мы отразили в дорожной карте и подписали ее. Bu yil qish O'zbekistonda ham Qirg'izistonda ham ancha sovuq keldi. Bunday damda energetika sohasini ham kuchaytirish kerakligi yaqqol namoyon bo'ldi. Tomonlar bu yo'nalishda ham o'zaro hamkorlikni yo'lga qo'ymoqda. Eng avvalambor biz mana 3 ta davlat O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston tomonidan kooperativ bir qurish bo'yicha kelishuvga erishdik. Bu ya'ni bu bo'yicha texnik iqtisodiy asos tayyorlash, qo'shma korxona tuzish va albatta birgalikda bu gidroinshoot qurish bo'yicha kelishib oldik. Bundan tashqari mana chegara hududida bo'lgan Chotqol gidroelektr stansiyasi kaskada qurilishi bo'yicha ham memorandum imzoladik va bu asosida birgalikda texnik iqtisodiy asosnomani tayyorlab
bu bo'yicha ham amaliy ishlarni boshlaymiz. Bu nima beradi? Avvalan bor O'zbekistonga qo'shimcha elektr energiya, toza elektr energiya va albatta birgalikda o'sha suv resurslarini boshqarish imkoniyatini beradi. Bundan tashqari biz yana kubr sanoati bo'yicha hamkorlikka kelishib oldik. Eng avvalan bor o'sha vodiy viloyatlariga Qirg'izistondan birgalikda markazlashgan holda ko'mirni olib kelib onu to'g'ri taqsimlash, ya'ni sortirovka qilish, aholi yoki sanoat iste'molchilariga shu ko'mirni arzon hamda sifatli kafolatlangan miqdorda yetkazish bo'yicha biz birgalikda hamkorlik qilishga kelishib oldik. Erishilgan kelishuvlarga ko'ra tez orada O'zbekiston va Qirg'iziston to'qimachilik sanoatida ham yangiliklar kuzatiladi. Tashrif doirasida bu ikkita katta investitsion loyiha, ya'ni O'zbekistonda joriy qilingan paxta to'qimachilik klasterlarini Qirg'izistonda ham joriy qilish bo'yicha ular taklif qilishdi, biz rozilik berdik. Ikkinchi loyihamizda Farobolta shahrida trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish, ya'ni juda buyam katta loyiha. Bizdagi uchinchi yo'nalishimiz biz Qirg'iziston bozoriga ko'p kooperatsiya uslubida mahsulot sotamiz. Mana 2022 yilning o'zida qariyb 500 000 mahsulot sotildi Qirg'iziston bozoriga. Hozir biz shuna hamkorlik qildikki, birgalashib ikkita soha uchinchi davlatlar bozoriga chiqishi kelishib oldi. Ko'pchilik menga shu savolni beradi. Nimaga sizlar tashqariga investitsiya qilasizlar, o'zimizga kerak-ku. Lekin bu bizga bozor ochib beryapti. Bizning mahsulotlarimizni sotishga imkoniyat yaratyapti. A bu pravartda maqsadimiz O'zbekistonda ishchi joy va o'zimizning fuqarolarning barqarorligini ta'minlash. Andijonlik Abdufattoq Musulmonqulov tut urug'i va ko'chatchiligiga ixtisoslashgan klaster rahbari. Hamyurtimiz tadbirkor sifatida qirg'iz hamkorlari bilan aloqalar mustahkamlanayotgandan mamnun. O'zbekiston pilla bo'yicha oldin 6-yilda hozir mana 5-6 yil ichida 3-chi o'ringa chiqdik dunyoda. 1-chi o'rinda Xitoy, 2-chi o'rinda Hindiston, 3-chi o'rinda O'zbekiston turadi. Qo'shni davlatlar bilan bo'lganda bizda ham manfaatdorlik bo'lyapti. Bizda masalan eksport salohiyatimiz oshib olyapti. Oldin endi tut ko'chatini misol uchun import qilinadigan bo'lsa, mana hozir 3 yildan buyog'iga biz eksportga chiqdik. Eksport qilyapmiz. Shuning uchun bizga juda manfaatdorlik tomonidan ham keyin eng yaxshisi bu qo'shnilar bilan juda bir samimiy, yaxshi aloqada bo'lyaptiki, biz ham xursand, ular ham xursand bo'lyapti. Qirg'izistonlik ishbilarmonlar ham O'zbekiston prezidentining ushbu tashrifi har ikki davlat uchun yangi imkoniyatlar eshigi ochilishidan mamnun bo'lmoqda. Наша компания будет принимать участие на международном проекте по рекультивации нарушенных земель урановыми бывшими отвалами в Ташкенте, в Янгиабаде, в Чаркисаре. Поэтому для нас этот визит очень важен. Мы хотим строить тесное сотрудничество с Узбекистаном, мы хотим близко работать. Поэтому мы в большом таком ожидании. Все госорганы, все сотрудники, они идут навстречу и создают условия для бизнеса. Например, мы ходили на госорган, и нас очень хорошо встретили и помогали всячески. И никто там не устраивал какие-то барьеры или бюрократии, наоборот, нам помогали. Да? И я надеюсь, в дальнейшем так и будет. Shavkat Mirziyoyevning ushbu tashrifida erishilgan kelishuv va bitimlar o'zbek hamda qirg'iz xalqini bir-biriga yanada yaqinlashtirishga xizmat qiladi. Bishkekda O'zbekiston yetakchisi shunday dedi. Qirg'iziston va O'zbekiston mustaqilligining 31 yili davomida tarixda birinchi bor bunday darajadagi munosabatlarga erishdik. Bu juda muhim gap. Sobiq ittifoqda qo'shni respublikalarning chegaralari hech qanday asossiz sun'iy belgilanishi, atayin zigzag qilib chizib tashlanishi oqibatida keyinchalik qanchadan qancha kelishmovchilik, hatto qonli to'qnashuvgacha bo'lganligi achchiq haqiqat. Yer suv ustidagi talashish avval ham bo'lgan, bugungi kunda ham yo'qolmagan. Lekin Shavkat Mirziyoyev va Sadir Japarov bahsli chegaralar masalasini orqaga surmasdan uzil kesil nuqta qo'yishdi. O'zbek-qirg'iz chegaralarini delimitatsiya qilish jarayoni yakunlandi. Bu har ikki davlatning kelajak avlod oldidagi burchi edi menimcha. Bunday qadam avvalo chegara hududlarida yashovchi aholining bordi-keldisini osonlashtiradi. Chunki bitta qishloq, hatto bitta xonadonning o'rtasidan chegara tushgan joylar ham bor edi.
O'zaro anklav hududlarimiz ham mavjud. O'zi umuman to'g'ri siyosat yo'lga qo'yilsa, imkoniyatlardan to'g'ri foydalanilsa, chegaradosh hududlar ikki davlatga ham muloqot va savdo uchun juda qulay joylar hisoblanadi. Hozirgi lavhamiz ana shu haqida. Farg'ona viloyati bilan qo'shni davlatning Batken viloyati geografik jihatdan bir-biriga tutashib ketgan. Hatto So'x va Shohimardon aholi punktlari Qirg'iziston hududidagi anklav hisoblanadi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev sa'y harakatlari bilan qo'shni Qirg'iziston davlati bilan do'stlik aloqalari qayta tiklangandan keyin mana nafaqat anklav hududlariga qo'shni Qirg'iziston Respublikasining xohlagan hududiga mana shu bizi Vodil avtoyo'l o'tkazish punkti orqali to'y hashamlariga bemalol o'tib qaytishyapti. Mana meni bitta kelinim Xong'isdan, bitta qizim Oltariqqa tushgan. Ikkita singlim bor Quvada, bittasi Quvasoyda, Samarqand, Buxoro, yana Toshkent shaharlarida borib, necha yillardan shaqa ko'rilmagan odamlar bemalol borib kelishyapti. Biltirg'i yili sentyabr ayında şol turizm bağıtında, şol Qo'qon şaharında bolduk. Köptögön tarihi jaylarını gördük. Şindigında moyun qalış kerek. Murdatan bul iki eldin dostluğu bul ilgerden bolup kelgen. Misalı bölüngön emes, Kırgız, Özbek dep. Şol iki prezidentin el üçün, şol mamleket üçün bir jaksınakay şunday bir işaralarda oylop, şunday kelişimler negizide iş alıp barışıtat bul. Ota biz üçün süyünüştü. O'zbekistonning ta'lim sohasidagi tashabbuslari ham qardosh xalqni mamnun etayotgani bor gap. O'zbekiston tomonidan Qirg'iz diyorida bir nechta maktablar barpo etildi. 2022 yil sentyabr oyida foydalanishga topshirilgan Batken tumani Samarqanddagi qishlog'idagi mana bu yangi zamonaviy maktab gimnaziya 330 o'rinli bo'lib, uning qurilishiga 3,5 million dollar sarflandi. Gimnaziya Jataq maktabining 11-chi klassining o'quvchisiman. Bu maktabda 5-chi klassdan beri bilim olib kelam. Alg'ochqi biz o'qigan maktab bunday ko'p qavatli maktab emas bo'lchi, jana bizning shartlarimiz biraz yo'q bo'lgandan qishinda suv kabinetlari de oturup sabah okuyoruz. Jana doskalardın sapatı çok olgunduğundan kebir nerselerde yazılığa mümkünçülük bolgon emes. Azırkı Özbekistan tarafından kurulup berilgen mekteplerde büt şartları bar. Kışın da jılu bolot. Bardık şartları menen kurulup berilgen. Özbekistan'a konoko barıp bul iki memleketin dostluğunu dağı da arı ulağanga niyetim çoğun. Bul mektep men oylayımın iki respublikanın ortosundagı dostluktun köprüsü dep. Şul mektepte okup kana tim bolup kalbastan biz Özbek Respublikası menen atayın Mugalimdir cemaati, okuçular cemaati taymaşıp, usuldar almaşıp, köptögön kelecekte işlerdi cürgüzü özde esepteymin. Özbekistan'ın prezidenti Mirziyoyev Şavkat Nuramanovichke çoğun rahmat, zaman batı mektep saberdi. Uşu mektepte balları okatışat. Ben özüm atımdan, Samarkand'daki Ali Hükümetin atından rahatsızlık bildirem. Dostluğu dönü öse versin. Andan kiyin, sportluk inventarlar menen kamsızdap berdi Özbek Respublikası. Uşu mektepte atayın mugalimder zaman bap sabahtarda ötsün, can usullarda paydalansın dep 75 kompüter koyuldu. Bugun Batken viloyatida yashovchi yoshlar uchun Farg'onadagi oliy ta'lim muassasalarining eshiklari ochiq, hatto ular uchun maxsus grantlar ajratilgan. Men Qirg'iziston Respublikasidan kelib, Farg'ona shahridagi Ismon universitetida ta'lim olyapman. Birinchi kurs talabasiman. IT yo'nalishida o'qiyapmiz. Avvallari bunga sharoit yo'q edi, bir necha yil oldin. Hozir bunga sharoit yaxshi bo'lib qoldi. Qirg'iziston bilan O'zbekiston o'rtasida men Farg'onada o'qib Qirg'izistonda kelajakda IT yo'nalishini rivojlanishiga hissa qo'shamiz. Farg'onada ta'lim olayotgan bu yoshlar kelajakda Qirg'iziston rivoji uchun xizmat qilishadi. Eng asosiysi, ikki qo'shni davlatning bir-birini qo'llashi, kadrlar tayyorlashi uchun ko'maklashishi, do'stona aloqalarning yorqin ko'rinishi deyish mumkin. O'zbekiston va Qirg'iziston yetakchilarining o'zaro hamkorlikni rivojlantirishga bo'lgan siyosiy irodasi tufayli savdo-sotiq munosabatlarida ham ijobiy dinamika kuzatilmoqda. Farg'ona va Batken viloyatlari o'rtasida iqtisodiy hamkorlik ko'rsatkichlari fikrimizga yaqqol misol bo'ladi. Batken oblasi O'zbekiston Respublikasining Farg'ona oblasi bilan chektash bo'lgandan, Farg'ona oblasi tashqi savdo tarmog'indagi bizning negizgi aymoqlik strategiyalik nuqtoshimiz bo'lib sanaladi. 2022 yıl yanvar ayından başta Bazırkın geçen Batken oblusunun kışkı soğuda cügürtüsü 59 milyondan aşkan bolsa, anın içinde Özbekistan Respublikası'nın Fergana oblusu menen tavar cügürtülördün ölçümü 47 milyondan aşık Amerika dolarını tüzgün. 2021 yılga tiyiştü mezgü, uşul yıldın tiyiştü mezgülünde salıştırmalı 66% özgün. 2022 yılda Kırgızistan Respublikası'na Farg'ona viloyatini savdo aylanmasi
114 milyon dolar bo'ldi. Oxirgi 3 yilda Farg'ona viloyatida Qirg'izistonlik tadbirkorlar ishtirokida 24 ta investitsiya loyihalari amalga oshirildi. 18 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar faqatgina shu 22 yilda o'zida o'zlashtirildi. Namangan viloyatining Qirg'iziston bilan o'zaro tovar ayirboshlash hajmi 2022 yilda 85 million dollarni tashkil etib, bu 2016 yilga nisbatan 17 barobarga oshgan. Bugungi kunda viloyatda qirg'iz ishbilarmonlari kapital ishtirokida 9 ta qo'shma korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Namangan va Jalolobod viloyatlarining bugungi iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy eng asosiysi qishloq xo'jaligidagi hamkorlik, qo'shnichilik aloqalaridagi yangi sur'at har ikkala mamlakat rahbarlarining o'zaro tashriflari chog'idagi manfaatli kelishuv ularning natijasi. Namangan va Jalolobod viloyatlari o'rtasida 2021-2022 yillarda qiymati 30 million dollarlik investitsion shartnomalar imzolangan. Shuningdek, Nokent viloyatida Namanganning Artsoft Holding kompaniyasi tomonidan qiymati 25 million dollarlik ipkalava va momiq sochiqlar ishlab chiqarish loyihasi shu kunlarda amalga oshiriladi. Davlatimiz rahbari 2020 yilda Namangan viloyatiga tashrif chog'ida Yangi Qo'rg'on tumanida ham bo'lib, suv ta'minoti og'ir bo'lgan ushbu hududga suv olib kelish masalasiga alohida urg'u bergandi. Bugun 80 ga yaqin suv quduqlari qazilib, suvsizlikdan unumdorligi past, foydalanishdan chiqqan ekin maydonlariga suv kirib bordi. Yangi Qo'rg'on tumanini suvga bo'lgan ehtiyojining 20% Qirg'iziston Respublikasi hududidan olib kelingan ob-hayot evaziga qondirilmoqda. Prezidentimiz qo'shnichilik munosabatlariga alohida e'tibor qaratdilar. Chegaralar ochildi. Mana qishloq xo'jaligida suv ta'minotida mana Qirg'izistondan suv kela boshladi. Birgina misol aytadigan bo'lsa, Yangiqo'rg'on tumanida o'zlashmagan 5000 dan ortiq yer maydonlari o'zlashtirishga, ya'ni qishloq xo'jalik ekinlarini ekishga aborotga kiritildi bu narsa. Bugunga qadar suv keltirilgan hududlarda bog'roqlar yaratish uchun 10 million dollarga yaqin xorij sarmoyasi jalb etildi. Xususan, turk va arab investorlari tomonidan 600 gektar maydon o'zlashtirilib, zamonaviy bog'larga aylantirildi. Mahalliy investorlar ham bu imkoniyatlardan bebahra qolishmadi. Ular tomonidan ham 600 gektar maydonda intensiv bog'lar yaratilib, ilk hosilni eksport qilishga ham ulgurishdi. Biz avvallari ham Yangi Qo'rg'on tumanida bo'lganmiz va investitsiya kiritish maqsadida kelganmiz. Biroq suv tanqisligi masalasini ko'rib ikkilangandik. O'zbekiston prezidentining tashabbusi bilan bu yerlarda yangi quduqlar qazilib, suv keltirildi. Qolaversa, siyosatdagi oqillik, qo'shni mamlakatlar bilan do'stona munosabatlardagi ishonch sabab Yangi Qo'rg'onga Qirg'izistondan ham suv olib kelindi. Bu bizdek investorlarni yangi loyihani boshlashimizga ham yordam bo'ldi. Bugun Birlashgan Arab Amirliklarining yirik kompaniyasi tomonidan 300 gektarga yaqin joy zamonaviy bog'ga aylantirildi. Doimiy 50 nafar, mavsumiy 400 nafar ish o'rinlari yaratdik. Mahsulotlarni esa eksport qilyapmiz. Yaqinda meva-sabzavot saqlovchi maxsus omborni qurdik. Tez kunlarda qayta ishlab chiqarish korxonasini qurishni rejalashtirganmiz. Bu albatta hudud rivoji uchun muhim deb bilaman. Istimrar fil amal va tahfiz ala hadhihi al-munasabat va al-amal. Andijon viloyatining Xonobod shahri qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hudud. O'tgan 5 yilda Xonobodda Qirg'iziston Respublikasi bilan hamkorlikda 4 ta qo'shma loyiha ish boshladi. Natijada 1000 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Ana shu loyihalardan biri Kristal A Tekstil O'zbekiston-Qirg'iziston qo'shma korxonasi bugun barqaror ishlayotgan, bozorda o'z o'rniga ega bo'lgan ishlab chiqaruvchiga aylandi. Yana bir muhim kelishuv. Davlatimiz rahbari 2022 yilning 30-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi bilan Qirg'iz Respublikasi o'rtasida davlat chegarasining alohida uchastkalari to'g'risidagi shartnoma hamda Andijon suv omborining suv resurslarini birgalikda boshqarish to'g'risidagi bitimni ratifikatsiya qilishga oid qonunlarni imzoladi. Bu qonun O'zbekiston va Qirg'iziston tarixidagi eng muhim hujjatlardan biri sifatida e'tirof etilmoqda. Mana men bitta narsaga juda ham qoyil qolaman bugungi kunda. Mana prezidentimiz Shavkat Miromonovich Qirg'izistonda prezidenti bilan mana shu suv omborida muammo bo'lgan sohalari bo'yicha, masalalar bo'yicha mana shunday bir o'zaro kelishib, shunday qarorga kelishdiki, buni sabr bilan qilishdi bular. Bular haligindagi bir aql bilan qilishdi bu narsani. Bu ikki xalqni o'rtasidagi bir do'stona munosabatni yanada bir mustahkamlash uchun qilishdi bu narsani. Suv Qirg'izistonga ham yetadi, qo'shnimizga ham. Bizga ham yetadi. Xalqimizni farovonligini oshiradi. Dehqonchiligimiz oshadi. Yerdan hosil ko'p bo'ladi. 20-30 yildan beri hal bo'lmay kelayotgan muammo hal bo'lyapti. Bundan biz juda xursandmiz. O'zbek-qirg'iz munosabatlari haqida gap ketganda, dunyo adabiyoti rivojiga munosib hissa qo'shgan qirg'iz xalqining donishmand farzandi Chingiz Aytmatovning xalqimiz va davlatimizga bergan mana bu ta'rifini yodga olishning o'zi kifoya.
O'zbekiston bizning sharqdagi so'zimiz u yuzimiz bo'lib keldi. Endi boshqa mavzu. Jamiyatni, xalqni qiynayotgan masalalar tahliliga o'tsam. Shu joyda tarmoqda nima gap degan sahifaga o'tishdan oldin o'sha tarmoqda muhokamasi goh kuchayib, goh pasayadigan, lekin umuman yo'qolmaydigan mavzuga to'xtalaman. Dori darmon mavzusi. O'tgan oy 20 ga yaqin go'dakni nobud qilgan nobob dori voqeasi butun jamoatchilikni qaqshatib qo'ydi. Menimcha bu mutkish voqea hammaga, butun jamiyatga shu masalada ham, shu sohada ham ogoh bo'lish lozimligini eslatib qo'ydi. Bizda farmatsevtika bozori va dori iste'molida muammo ko'pligini yana kun tartibiga olib chiqdi. Ochig'i, biz doriga mukkasidan ketgan xalqmiz. Kasallikni oldini olishga, sog'lom turmush tarziga odatlanmaganligimiz uchun biz faqat oqibatni davolaymiz. O'zbekistonda yiliga 1 milliard 600 million dollarlik farmatsevtika mahsulotlari iste'mol qilinar ekan. Shundan katta qismi 1 milliard 200 million dollarlik dori-darmon mahsuloti chet eldan sotib olib kelinadi. Tabiiyki, import qilingan mahsulot qimmat bo'ladi. Shunday bo'lsa-da talab katta. Har qadamda dorixona. Nega bunday? Va nega biz dori vositalarini shunchalik suiiste'mol qilamiz? Hamkasbim shuning sababini izlamoqchi bo'ldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, birgina yo'tal uchun ichiladigan siroplardan 7 ta davlatda 300 dan ortiq o'lim holati qayd etilgan. Shuning uchun mazkur xalqaro tashkilot haqiqiy farmatsevtika mahsulotlari bilan dorifurushlarning bizneslari o'rtasidagi farqni ajratib olish uchun har bir mamlakatni yanada hushyorroq bo'lishga chaqiradi. Ayni masalada O'zbekiston Respublikasi o'z nuqtai nazariga ega bo'lib, aniq choralar ko'rishni boshlagan. Bunga yurtimizda dorilar bilan bog'liq so'nggi ro'y bergan voqealar yanada jiddiy asos bo'lmoqda. Doktor Max dorisidan zaharlanib hayotdan erta ko'z yumgan bolajonlarning taqdiri yurtimizda dori-darmon savdosi jiddiy nazoratga muhtoj ekanligini ko'rsatdi. Xalqidek buzoq butun boshli podani bulg'aganidek, dokbirchilarning qilmishlari ortidan katta bir tarmoqni qora bo'yoqqa chaplab bo'lmaydi menimcha. Keling, masalaga kengroq qarasak. Hozirda O'zbekistonda farmatsevtik mahsulotlar ishlab chiqaruvchi korxonalar soni 220 tadan ortdi. Ularda o'tgan yili 4.1 trillion so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi. Jarayon 2022 yilga nisbatan 42% oshdi. Mazkur sanoat har yili klinik amaliyotga o'nlab yangi dori vositalarini kiritayapti. So'nggi 5 yilda tarmoqda umumiy qiymati 500 million dollardan ortiq bo'lgan 150 tan ziyod yangi investitsiya loyihalari ishga tushirildi. Bugungi kunda yurtimizda qancha nomdagi dori vositalari ro'yxatga olingan? 11168 tani tashkil qiladi. Shulardan xorijiy ishlab chiqaruvchilar tomonidan 6200 ga yaqin dori vositalari, MDH davlatlari ishlab chiqaruvchilar tomonidan 1850 ta dori vositalari hamda O'zbekiston Respublikasi mahalliy ishlab chiqaruvchilar tomonidan 3200 dan oshiqroq dori vositalari O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunda qayd etilgan. Dorilar shunchalik ko'pki, dorixonaga kirsangiz boshingiz aylanib ketadi. Ularning ko'pligini bir tomoni siz u bizga tanlash imkoniyatini beradi. Lekin ularning sifatichi? Qo'rqamiz dori olishga ham qo'rqamiz. Qaysi sifatli, qaysi sifatsiz bilmaymiz-da. So'rasang ham bir xillar to'g'ri aytadi, bir to'siq, bir xillar na to'g'ri aytadi. Dorixonadan kirib dori vositasini sotib olgan taqdirda sertifikat talab qilish kerak. U dori vositasiga sertifikat berilganda, o'sha sertifikatni burchagida QR kod turadi. O'shani mobil qurilma orqali o'sha QR kodni ustiga qo'ysa, mahsulot haqidagi sertifikat haqidagi ma'lumotlarni chiqarib beradi. O'sha ma'lumotdan dori vositasining seriyasi, yaroqlilik muddati haqida ma'lumotlar bilib olish mumkin. Chegaradan o'tayotgan dorilarni tekshirish kerak. Birinchidan, ikkinchidan aptekani yaxshilab tekshirish kerak. Aptekaning eski dorilarini ham aldab sotib yuboribdi. Surok o'tgan. O'shani qattiq nazorat qilsa arzon ham bo'ladi, yaxshi bo'ladi o'zimizda. Endi apteka ko'paysa ko'payversin, narxi arzon bo'lsin. Halol ishlasin. Xastalik bizdan doriga puling bormi? Ijtimoiy ahvoling qanaqa deb so'rab kelmaydi. Yaqin insoningiz kasal bo'layotgan bo'lsa, birgina malham uchun boringizni berishga, hatto uni qarz olib bo'lsa ham sotib olishga tayyor turasiz. Odamlarning aynan mana shu nozik joyi ayrim dori firishlarini qo'shtirnoq ichidagi bozorini gullatib yubormoqda. Shu qadar gullatyaptiki, dorixonalarda istalgan dorini retseptsiz olish mumkin. Qayerda shifoxona bo'lsa, atrofi to'la dorixona.
Korxonalar bazan odam kulgisi ham qistaydi. Biz hozir markaziy shifoxona joylashgan ko'chadamiz. Bu yerda eng ko'p faoliyat olib boruvchi tadbirkorlik subyekti bu ko'rib turganingizdek dorixonalardir. Ajablanarli tomoni shundaki, dorixonalar nechta bo'lsa, bitta dorini narxi ularni hammasida har xil belgilangan. Buning asosiy sabablari nimada? Bu sababi sotilayotgan joyda hammaga bir xil tarqatilmayotgani. Keyin yo'l xarajatlari hisobga olinadi bunda. Masalan, uzoqroq hudud bo'lsa, qimmatroq sotishga majbursiz-da. Siz zararga ishlamaysiz-ku. Qimmat baribir. Doktorga chiqsangiz hammasi pul-ku, xolos. Hozir mana pulim yetguncha olaman-da. Nariyoqlarga bordim, qimmat ekan. Mana ikkinchi aptekaga borsam arzon ekan. Shu aptekachilarga insof bersin. Bir aptekaga kirdim, 1 million 200 bittasi. Bittasi aytdi 1 million 300 deb. Bittasi 1 million 500 deb. Bilmasam endi har xil. Bir xalqaro forumda investordan intervyu olganimda, shahringiz ko'chalarida dorixona degan brendga ko'zim tushdi. Uni do'konlari shunaqa ko'p ekanki, deyarli har qadamda uchratasiz. Men shu brend egasi bilan ko'rishib hamkorlik qilmoqchiman. Ha, aytgandek, u asosan qanday mahsulotlarni ishlab chiqaradi o'zi deb so'radi. Biz hayratdan nima deyishni bilmay, so'ngra tushuntirdik bu dori sotiladigan joy ekanligini. Masalaning eng og'riqli tomonlaridan yana biri bu, dori furushlar qora ishlarida hamkorlik uchun ayrim oq xalat kiyganlarni tanlashdi. Bu masalada shifokorlar ham farishta emasligini barchamiz yaxshi bilamiz. Dori firmasi vakillarining shifokorlar bilan kelishuvi dorilar savdosini jonlantirishga qaratilganligi bugun hech kimga sir bo'lmay qoldi. Shuning uchun biror shifo maskaniga borsangiz, 10 tadan 15 ta, ayrim holatlarda esa 17 tagacha ukol dori yozib berishadi. O'zini hurmat qilgan shifokor 3 ta doridan ko'p bermaydi. Shuning bittasi asosiy ta'sir qiluvchi, ikkinchisi yordamchi, uchinchisi uning immunitetini ko'taruvchi bo'ladi. Xolos, bo'ldi. Dori savdosi rivojlanishiga o'zimizni tibbiy madaniyatimiz yetishmasligi ham asosiy sabablardan biridir. Misol keltiraman. Aytaylik, bir tanishimiz, "Voy, men palon dorini ichib yaxshi bo'ldim. Siz ham iching" desa, shifokorga borish haqida o'ylab ham o'tirmasdan yo'lda duch kelgan dorixonaga kirib, sotib olib ichaveramiz. Menimcha bu hammaga tanish manzara. Albatta, bu yerda dorixona xodimi shifokor tomonidan yozib berilgan retseptni talab qilish majburiyat qo'yilgan. Lekin tadbirkorlik subyekti bo'lganligi sababli qancha savdo ko'paysa, shuncha daromad olish hisobiga retsept talab qilmaydi. Menimcha qonun ustuvorligini, jazo muqarrarligini doimo bularda yodga solib turish kerak bularda. Dorixonalar bugungi kunda biz uchun davomi, balomi? Eng ashnarli tomoni, dorixonalarga tadbirkorlik subyekti sifatida qarab kelmoqdamiz. Aslida bunday maskanlar tibbiyot muassasasi hisoblanishi kerak menimcha. Yomon tomoni, shuning uchun ham dorixonalar ko'payib ketgan. Dori biznesining yaxshi va yomon tomonlari haqida odamlar va mutaxassislar nima deydi? Buni yaxshi tomoni, quvonarli tomoni, mana shu tadbirkorlarda bevosita mablag'i evaziga shakllangan dorilar qoldiq hisobiga aholining ehtiyoji qondirilmoqda. Dorilar ko'p izlamaysiz, darrov topasiz. Yaxshi tarafi, GOST degan belgi qo'yilardi. U GOST qo'yilgandan keyin u hamma talablarga javob berilardi. Hozir endi shu o'sha shifr menimcha yo'qolganmi yo bo'lsa ham yomon ishlayaptimi? Shu yomon tomoni, birinchidan shu biznes rivojlanib ketayotgani, sifatsiz kadrlar ko'payotgani, shu odamlar hayotiga xavf solayotgani yomon tomoni. Bugungi kunda farmatsevtika oldida turgan eng katta muammolardan biri bu kadrlar masalasidir. Chunki sir emas, hammamiz yaxshi bilamiz, mana shu dorixonalarda faoliyat olib borayotgan juda ko'plab mutaxassislarni farmatsevtikaga oid bilimlari, diplomlari, ya'ni joyida deb ayta olmaymiz. Farmasoxani bilmaydi, lekin dori sotadi. Shunga munosabatingiz qanaqa demoqchi edim? Unaqalar ishdan olish kerak, to'g'ri. Boshqa soha tushunmagan odam aralashmagani yaxshida. Juda dolzarb masala bizning respublikamiz uchun. Shuning uchun respublikamizda rahbarlar tomonlaridan Toshkent viloyatining Zangiota tumanida Toshkent Farmapark innovatsiya ilmiy ishlab chiqarish klasterini tashkil etish bo'yicha vazifa qo'yganlar. Mana shu klasterni hududida asosiy tashkilotlardan biri bu farmatsevtika texnik universiteti. Butun dunyoda tan olingan xalqaro andozalarga mos keluvchi kadrlarni tayyorlash vazifasi qo'yilgan. Bu universitetda turli yo'nalishlar bo'yicha kadr tayyorlash rejalashtirilgan. Hozirgi kunda tarozining ikki pallasi bo'lganidek, farmatsevtika sohasidagi zamon talabiga mos loyihalar to'g'risida ham biroz to'xtalsak. Masalan, tizimni raqamlashtirish nima berdi? Raqamlashtirish bizga korrupsion holatlarni oldini olishi va shaffoflikni ta'minlashi imkoniyatini berdi. Bundan tashqari, ya'ni ekspertiza jarayoni boshqa elektron tizimi bo'lgani uchun boshqa qaytarilmaydi. Dublikat ishlari yo'q bo'ldi. Keyin sifat nazorati juda yaxshi yo'lga qo'yildi. Birgina respublikamiz bojxonachilari tomonidan o'tgan 2022 yilda qancha qonun buzilish holatlari aniqlanib, qancha sifati kafolatlanmagan dorilar ushlab qolindi. O'tgan 2022 yilda
huquqni muhofaza qiluvchi turli idoralar bilan hamkorlikda aniqlangan 800 dan ortiq bojxona qonun buzilishi holatlarida qiymati 24 milliard 216 million so'mni tashkil qiluvchi dori-darmonlar va tibbiy buyumlarning bojxona chegaralari orqali noqonuniy ravishda olib o'tilishi hamda ichki hududdagi yashirin aylanmasiga chek qo'yilgan. 2023 yilning yanvar oyi misolida qaraydigan bo'lsak, mazkur oyda respublikamiz bojxonachilari aniqlangan 50 dan ortiq bojxona qonun buzilishi holatlarida qiymati 3 milliard so'mdan ziyod bo'lgan dori-darmonlar va tibbiy buyumlarning noqonuniy olib o'tilishi va yashirin aylanmasiga chek qo'yishgan. Mavzuni viloyatlar misolida sharhlasak, Namanganda o'tkazilgan tezkor tadbirda dorifurushlarning qing'ir ishi fosh bo'ldi. Mashina yukxonasiga qarasangiz, go'yo u bo'm-bo'shdek, lekin shofyor o'tiradigan o'rindiq tak qismi olib tashlanib, mana bu qutilar shunchalar usta omonlik bilan joylashtirilganki, hayron qolishga shoshmay turing. Endi mana bu manzaraga qarang. Motordan chiqayotgan issiqlikni bu joyda olib o'tilayotgan dorilar sifati buzilmasligiga kim kafolat beradi? Axir ular doimo salqin joyda saqlanishi kerakligini hamma yaxshi biladi-ku. Xuddi shunday kimsalar Samarqandda ham ushlandi. U o'z mashinasida qiymati 16 million so'mlik dorilarni muomalaga kiritayotganda bozori kasodga uchradi. Samarqand xalqaro aeroportida Istanbuldan uchib kelgan yo'lovchilardan biri yuklari orasida 6 turdagi e'tibor bering, 3000 donadan ko'proq dorini yashirib olib o'tishga uringan. Chiroyli ta'riflar bilan internetlarni bezagan reklamalardagi bu ozdiruvchi, to'zdiruvchi, yana bir qancha maqtovlar yog'dirilgan mahsulotlar aslida chet elning nufuzli kompaniyasida emas, balki o'zimizning Yashnobod tumanidagi yashirin sexda tayyorlanar ekan. Bu yerdagi sanitar ahvolni bir qarang. Bektemir tumanida mana bu fuqaro sertifikati yo'q dorilarni 10 ming AQSh dollariga sotayotganda savdosi bitmay qoldi. Hoy baraka topkurlar, axir dorilarni saqlash va tashish qoidalari bor-ku. Buni bilish uchun unchalik ko'p aql kerak emas menimcha. Doridan biznes qilish kerak emas, haqiqatan ham insonning salomatligi birinchi o'rinda albatta. Tadbirkor foyda ko'radi, sotib oluvchilar esa jabr ko'radi. Xulosa o'rnida bir fikr. Dori sotib pul hididan mas bo'lganlar, xalq dardidan pul qilmang. Kun kelib, dardingizni kimga aytishni bilmay qolmang yana. Mazlumning oxi yomon. Xullas, dorilarga faqatgina daromad manbai sifatida qarashning oqibatlari yaxshilikka olib kelmasligini hayotni o'zi ko'rsatmoqda. Tarmoqda nima gap degan sahifada alohida voqealarga to'xtalmoqchi emasman. Faqat bitta mulohazamni aytib ketmoqchiman. Ijtimoiy tarmoqqa aloqasi bo'lgan mulohaza. Undan avval esa Alisher Navoiyning so'zga bo'lgan munosabati, so'zni nechog'lik e'zozlagani, so'zni ilohiy ne'mat deb bilganligi masalasiga qaytaman va buyuk ustozdan qolgan hikmatni eslataman. So'zida parishonlik, o'zida pushaymonlik. Bugun mamlakatda so'z erkinligi tabiiy holga aylanyapti. Ammo bu erkinlikni suiiste'mol qiluvchilar, qo'shtirnoq ichidagi klavish botirlari ham ko'paygan. Ular so'z mas'uliyatini anglamaydi. Kimnidir haqorat qilish, orqa oldini o'ylamay fisqu fasod, ig'vo va bo'xton yoyish oson bo'lib qoldi. Dedi-dedi, shubha gumon va soxta yangilik bilan minglab auditoriyani yig'ib olib, muayyan shaxslarni axborotlar bilan shantaj qilish, tovlamachilik, firibgarlik yo'liga o'tish holatlari ham ijtimoiy tarmoq voqeligiga aylanyapti. Tarmoqda o'ziga xos noinsof qatlam. Mayli qatlam emas, qatlamcha paydo bo'ldi. Bu qatlamcha davlat va jamiyat hayotini yaxshilash uchun qilinayotgan ishlarni kalaka qilish, vahimali chiqishlar bilan aholi ichida ishonchsizlik va umidsizlik kayfiyatini tarqatishni kasb qilib oldi. Afsuski, media savodxonligi bo'lmagan, oqni qoradan ajrata olmaydigan ba'zi omma bunday intrigali chiqishlarni kuzatishga moyil va yolg'on manipulyatsiyalarga oson ishonadi. Meni qiynaydigan jihat shuki, ne hasratda erishilgan so'z erkinligi, endigina o'zini tiklayotgan jurnalistika, blogerlik qatlami boyagi noinsof qatlamchaning soyasida qolayotgandek va kasrga qolayapti. Xolis fikrga ishonchsizlik paydo bo'lyapti. So'z erkinligi avvalo so'z mas'uliyati degan tushuncha bilan yonma-yon keladi. Odamlarning hissiyotiga o'ynab, soxta obro' topishga intilish, hype'ga berilish, buni tirikchilikka aylantirish qanday huquqiy oqibatlarga olib kelishi haqida esa o'ylamaslik. Buni
qanday atash, qanday izohlash mumkin? Xullas, yana buyuk Navoiyga qaytaman. Ulug' ustozimiz juda topib aytib ketgan. Oldiga qo'yganini yemoq hayvonning ishi, og'ziga kelganini demoq nodonning ishi. Nodon bo'lmaylik. Hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.